Pandemiya davrida ayrim o'zbekistonliklar oziq-ovqat uchun uydagi ashyolarni sotishga majbur bo'layotgan bir vaqtda Buxoro viloyati hokimligi kislorod jihozlarini go'yoki 5 barobar qimmat sotib olgani keskin muhokamalarga sabab bo'ldi. Hokimlik tanqidlardan so'ng arzon uskuna sotib olishga shayligini bildirdi. Daryo nashri Buxoro viloyat hokimligi kislorod ta'minotini yaxshilash maqsadida viloyatdagi tibbiyot muassasalari uchun har biri 12 million so'm turuvchi 50 dona tibbiyot konsentratori sotib olingani haqida xabar berdi. Uskunalarning har biri qariyb 1176 dollardan olinishi ijtimoiy tarmoqdagilarning e'tiborini tortdi. Shu Dinmet kompaniyasining kislorod konsentratorlari Alibaba'da 320 dollardan taklif etilmoqda. Agar 100 tadan ortiq miqdorda olinsa 220 dollardan. O'zlashtirish darajasini tasavvur etyapsizmi? 3-5 barobargacha. Bunaqa ishlar uchun normal davlatda shu zahotiyoq ish ochiladi. Buyurtmachidan tortib o'rtada turganlargacha deb yozadi Telegramdagi Bakiro kanali. Troll.uz kanali mushtariysi shunga o'xshash konsentratni olib kelish 288 dollarga tushishini yozdi. BBC Alibaba saytini tekshirdi. U yerda Buxoro hokimligi sotib olgan Dinmet firmasi kislorod konsentratorlari rostdan ham eng qimmat narxda 320 dollardan sotilmoqda. 100 tadan ko'p olinadigan bo'lsa, ushbu apparatlarni 220 dollardan olish mumkin. Buxoro hokimligi 50 ta apparatga 600 million so'm yoki 58765 dollar sarflagan. Yo'lkira va boshxona xarajatlarini hisoblamaganda hokimlik sotib olgan summaga 267 ta apparat sotib olish mumkin edi. BBC kun davomida Buxoro viloyat hokimligining matbuot kotibi Olim Jo'rayevga bog'lana olmadi. Biroq o'zaning yaqinda tayinlangan direktor o'rinbosari Xushnud Xudoyberdiyev mahsulot 5 barobar qimmatga sotib olingani to'g'risidagi iddaolarni safsata dedi. Ko'pchilik o'ylayotgandek 220 dollarlik mahsulotni 5 barobar qimmatiga sotib olishmagan. Bu safsata. Boz ustiga istalgan mahsulot doim pul o'tkazish yo'li bilan sotib olinganda qimmatroq narx aytiladi. Muammoning barcha nafsi hakalak otganlarda emas, davlat xaridlari tizimida ham gap ko'p degan O'zA bosh direktor o'rinbosari Twitter sahifasida. Unga e'tiroz bildirganlardan biri Alibaba saytiga kirib narxlarni solishtirgani, xarajatlar bilan hisoblaganda mahsulot 5 barobar qimmat bo'lib ketmasligi kerakligini ta'kidlagan. Alibaba'ga kirib ko'rdim, o'nlab variantlar bor, narxlar deyarli bir xil. To'g'ri, soliqlar, xarajatlar bor, ularni umumiy mahsulotni 50%gacha tashkil qilish ham bor gap, lekin 4 barobar qimmat bo'lishi uchun o'g'irlash kerak. O'g'irligi kasriga odamlar o'lyapti va o'ladi, ularga sherik bo'lmang deb yozadi Behzod. E'tirozlardan so'ng Xushnudbek Xudoyberdiyev pul o'zlashtirishni ham istisno qilmayotganini, kutsa bo'lishini aytgan. Buxoro hokimligi xarid siyosatini oxlagan bloger Nurbek Alimov Dinmet shirkatining aynan hokimlik suratlarida ko'rsatilgan mahsulotlari markalari ko'pligini aytdi. Alimovga ko'ra, ular 350 dollardan 1500 dollar oralig'ida sotilmoqda. U bu ma'lumotni shu ish bilan shug'ullanadigan tadbirkordan olganini yozdi. Daryo nashri Buxoro hokimi o'rinbosari Mirali Hamroyevdan mazkur holatni izohlab iqtibos keltirdi. Hokim o'rinbosari arzon narxdagi tibbiyot uskunalarini sotib olishga shayligini bildirgan. Buxoroda davolash profilaktika ishlarini tubdan yaxshilashga e'tibor kuchaytirilayotgan ekan, demak mavjud tibbiyot muassasalarining moddiy texnik bazasini mustahkamlash uchun taklif etilgan arzon narxdagi tibbiyot uskunalarini xarid qilishga shaymiz degan Mirali Hamroyev. Hokim o'rinbosari davlat hokimiyati va boshqaruv organlari tomonidan olib borilayotgan ishlarga asossiz xulosa berilayotganini qoralashini bildirgan. Buxoro dori-darmon mas'uliyati cheklangan jamiyat mas'ullari esa 320 dollardan taklif qilinayotgan kislorod konsentratorlari tibbiyotga moslashtirilmagan bo'lishi mumkinligini aytgan. BBC kislorod konsentratorlarini ishlab chiqaruvchi Dinmet shirkati saytiga kirib, Buxoroga olib kelingan mahsulot markalarini tekshirdi. Ma'lum bo'lishicha, shirkat suratda ko'rinib turgan jihozlarning 3 xilini ishlab chiqaradi. Ular sig'imiga qarab 5, 8 va 10 litrga bo'linadi. 10 litr hajmdagi apparat hayvonlar uchun mo'ljallangan. Alibaba'dagi narxlar esa deyarli bir xil. Fikr bildiruvchilar davlat buyurtmasi qog'ozbozlik va bozor narxlaridan ancha qimmatga yurishini aytib, bu ishlarni xususiy shirkatlarga topshirish kerakligini bildirishgan. Biroq Xitoydan katta miqdorda kislorod jihozlarini olib kelmoqchi bo'lgan tadbirkorlar
byurokratik to'siqlar hamon yechilmaganidan shikoyat qilgan. Troll.uz sahifasiga bir guruh tadbirkorlar nomidan Jaloliddin Sadinov duch kelgan muammolarni chop qildi. 1000 dona kislorod konsentratorlarini olib kelishga tayyor bo'lgan bir guruh tadbirkorlar va ko'ngilli odamlar so'zlariga qaraganda davlat tomonidan beriladigan yordam faqat aytilyapti, amalda qo'llanilmayapti. To'g'ri, endi sertifikat talab qilinmayapti, ammo qo'shimcha qiymat solig'i hali ham bor. Uskunalarni olib kelish uchun bepul reys ajratiladi deyildi, lekin ajratilmadi. Shu sababli biz 2 hafta vaqtni boy berdik. Fond ajratildi deb eshitdik. Konkret qanaqa fond, u qayerda ular? Komissiya ham bor ekan. U nima bilan shug'ullanyapti degan savollarni bergan Sadinov. Tadbirkor yo'lning bepul varianti joriy qilinsa, qo'shimcha qiymat solig'i olib tashlansa, ular kamida 1000 ta konsentrator va pulsoksimetr olib kelishga tayyorligini bildirgan. Tadbirkorlar ushbu jihozlarni o'z narxida sotishga tayyorligini aytishgan. Hozircha biz naqd tovari bor zavoddan 280 dollarlik uskuna topdik. Agar unga hozirgidek samolyotda olib kelish uchun 100 dollarlik qo'shimcha qiymat solig'i 15% to'lasak, narx 400 dollardan oshib ketyapti degan Sadinov. Prezident Shavkat Mirziyoyev 20-iyul kuni kislorod konsentratorlarini O'zbekistonga olib kelish uchun maxsus samolyot ajratish haqida ko'rsatma bergani xabar berilgandi. Buning uchun agar kerak bo'lsa maxsus samolyot ajratilishi, tadbirkorlar tomonidan kislorod konsentratorlarini O'zbekistonga olib kirish tartib-taomillarini yengillashtirish choralari ko'rilishi lozimligi qayd etildi, deyiladi rasmiy axborotda.